Nimaga telefoningni ko'tarmaysan? Shu yerda telefon qilib, biror marta ko'tarmading. Bozordan nima olay? Shuni so'ramoqchi edim. Birinchidan, menga ovozingizni ko'tarmay gapiring. Ikkinchidan, menga 4 martadan ortiq qayta qo'ng'iroq qildingizmi? Demak, bu siz tomonidan menga bosim degani. Shuning uchun siz men uchun bloksiz. Jinni bo'lib qoldingmi? Men bitta gapni 2 marta tushuntirishga majbur emasman. Men seansimga ketyapman. What? Jinni bo'lib qolgan. Men seni hozir udaringni tashlayman. Oya, qarang, sertifikatim chiqdi. Bitta olma ingliz tilini. Avvalambor o'zingni bosib olgin. Hissiyotlaringni ozgina jilolashni o'rgangin. Oya, buni 2 oy kutdim-a. Men seni tushunib turibman. Sen hozir butun boshqa xursandchiligingni hammaga yoyadigan bo'lsang, bu xursandchiliging uzoqqa bormaydi. Shu uchun uni hamma xursandchiligingni olib, sandiqqa ochib, ichiga solib, yashirib qo'yishing kerak. Sandiq? Yana qanaqa sandiq, oyi? Voy, shuncha kutganim, qanaqa sandiqqa solib qo'yaman, voy? Oyi, qornim ochib ketdi. Nimadir bormi? Oshqozon senikimi, menikimi? O'zimniki? O'zingni oshqozoning uchun o'zing kurashishga harakat qil. Men seni oshqozoning uchun yugurmayman. Nimaga men yurishim kerak? Sen erkak sifatida o'zingni qo'lingni o'zing yurishing kerak. Sen erkaksan, mustaqil shaxssan sen. Nima? Dadasi nima qilganingiz bu? Biz erkaklari oilaviy kelishgan holda bizni blokka tiqqaning uchun biz seni udalit qilishga qaror qildik. Xayr. Safsatugul opa, men hayotimdagi negativlarni blok qilsam, bular meni udalit qilib tashadi-yu. Demak, $1000lik kursimni $500 olganingiz sizga umuman ta'sir qilmayapti. Menga qarang. Endi demak sizcha $2000lik kursimni atigi $1000 ga olsangiz qayta nasr qilib beraman sizga. Buncha pulni qayerdan olaman?